Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. 2025 yil 11 may, Xudo xohlasa, hafta kuniga yakshanba. Farg'onaga yetib kelganmiz, Farg'ona mashina bozoriga. Qo'limizdan kelgancha 06, 07, 01, 011, Xudo xohlasa, hammasini chiroyli qilib, qo'limizdan kelgancha narxlarni yoritib beramiz. Bitta layk bosib, подписка qilib tursalar, sizlar uchun xizmatdamiz. Iloji boricha состояния si yaxshiroq, yili yangiroqlardan, puli arzonroqlardan har xildan chiqaramiz, akalar. Bo'lmasa, videomizni boshladik. Birinchi 07 avtomashinamiz 2008 yilda ishlab chiqarilgan. Краска si qanaqa? Xo'sh. Qatlar ответ da. Страшный kaltak удары yo'q a? Yo'q. Injektor motor. Xo'sh, motorlari, akalar, injektor motorda ko'rishlaring mumkin. Mashinamiz metanda. Да. Motor, ходовой коробка, мост lari? Ovoz chiqmaydi. Ovoz chiqmaydi. To'rtta baloni yangi holatda. Xo'sh, чехол li mana bunday barlar qo'yib qo'yilgan, akalar. Audio sistema. Mashinamizda orqa salon holatlari va orqa tomondan ko'rinishlari. Metan holatlari, pol holatini bitta ko'rsataylikchi. Шумка polni o'zida ham полный bo'lganmi? Yo'q, pol xolos. Polni o'zida? Ha. Tushunarli. Dehqonchilikmi? Dehqon. Xohlagan dokument bo'ladi. Ha. Pulichi? Puli 3000 dan tushib beramiz. 3000 dan tushib beramiz. Bozor qilgani bo'ldimi? Yo'q. Hali qilishgani yo'q, a? Birinchi bozor. Birinchi bozori. Variant patent? Yo'q. Faqat naqd pulga. Xohlagan dokument bo'ladi. Telefon raqamlar: 91lik 91lik 652 652 65 65. 65 65 ga aloqaga chiqsa, qayerda mashinasi? Farg'ona. Farg'onani mashinasi, akalar, bemalol aloqaga chiqsa, краска si 30% yetib yerda bor deb aytishmoqda. Страшный kaltak удар lari yo'q ekan. Bemalol aloqaga chiqsa, akalar. Lekin mana shu cho'tkilab qo'yishgan ekan. Bemalol aloqaga chiqib, narxini kelishib olaverasizlar. Navbatdagi 07 avtomashinamiz 87 dedikmi, 9 89 yilda ishlab chiqarilgan. Краска si освежит. Oldi orqa suyaklari oladigan odam ustasiga ko'rsatib tekshirib oladi. Tushunarli. Motor holatlari, akalar, ko'rib o'tishlaring mumkin. Mashinamiz metanda. Motor, ходовой коробка, мост lari. Yangi bosilgan nimalar, коробка lar yangi bosilgan. Коробка lar yangi bosilgan. Motor ходовой da ish yo'qmi? Ish yo'q. Мост larchi, ovoz yo'qmi ekan? Мост larda ham ovoz yo'q. Tushunarli. Ballonlari yangi holatda turibdi. Чехол, lelonim, audio sistema, xudo xohlasa, yaxshi holatda turibdi salonlar. Orqasini ham bitta ochaylik, aka. Xo'sh, holatlari. Hol holat ko'rinishlari. Dehqonchilikmi, aka? Dehqonchilik, yo'q. Dehqonchilik, a? Xohlagan dokumentini qilib beraveramiz. Ha? Xohlagan dokument bo'laveradi. Ha, Generalni o'tkazib berish. Generalni o'tkazib berish, простой xohlagan bo'laveradi. Pulichi, aka? 25 million deyapti. 25 million kam bor. Bozor qilgani bo'ldimi? Bo'ldi. Qancha qilish? 17 million bo'ldi. Belgi yo'q. Yo'q, belgi. Qo'shilsa kelishamiz. Ha, jinda qo'shilsa kelishamiz. Variant, partel, Endi naqd pul bo'lsa naqd yaxshi. pul bo'lsa yaxshi, a? Telefon raqami, aka? 97lik 97lik 692 Aha. 77 33. Aloqaga chiqursa, qayerda mashinasi, aka? Bag'dod mashinasi. Bag'dodni mashinasi. Bemalol aloqaga chiqurasizlar. Xo'sh, 06 ishqibozlar uchun 2106 avtomashinamiz 89 yilda ishlab chiqarilgan. Краска si qanaqa, aka? 20% краска si bor. 20%. Qatlarda endi, aka? Xoda, juda yil taglarida bor. Zanglagan joylarga sepilganmi? Ha. Kaltak, удар Yo'q, uni narsasi. oladigan odam bemalol ko'rsatib tekshirib olishi mumkin. 03 motorda, akalar. Xo'sh, mashinamiz metandan motor, ходовой коробка, мост lari. Zo'r javob. Расход yo'q, a? Yo'q. Tushunarli. To'rtta baloni yangi holatda turibdi. Запаска sigacha yangi. Запаска sigacha yangi. Чехол, lelonim, ko'rik, audio sistema. Orqa salon holatlari. Aka, dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Tirikchilikda. Hozir. Xohlagan dokumentini qilib beraveramizmi? Qilib beraveramiz, a? Bo'ldi, aka, ochildi. Metan holatlari va pol holat ko'rinishlari, запас baloni ham joyida turibdi. Motor, ходовой коробка, мост lar Javob. Javob, ha, мост da ham ovoz yo'q. Yo'q. Pulichi, aka? 2200 kami bor. 2200 kam bor. Bozor qilgani bo'ldimi? 1750 qilishdi. 1750 ga belgi yo'q. Yo'q. Naqd pulga berib yuboramizmi? Ozgina qo'shilsa kelishamiz. Mo'ljal shu 2000. Mo'ljal 2000, 2000 yil pastlarchi. Kelishamiz. Telefon qilaversang kelishamiz, ha? Telefon raqamlari, aka? 91. 91lik 201 201 31 33. 31 33 ga aloqaga chiqursa, qayerda mashinasi, aka? Qo'qon mashinasi. Qo'qonni mashinasi, akalar, bemalol aloqaga chiqurasizlar. Akalar, 011 ishqibozlar uchun 1982 yilda ishlab chiqarilgan. Краска si qanaqa ekan buni? Краска si полный bo'lgan, ha? Tushunarli. Краска si полный bo'lgan akalar. Motor holatlari. Ichiga o'tmaganmi краска si? Suyaklari butun. Balonlari ham zo'r holatda turibdi ekan. Чехол, линолеум, ko'rik, audio sistema. Akalar, orqa salon holatlari. Metan holatlari. Pol holat ko'rinishlari. Dehqonchilik aka, tirishlik. Xohlaganda kiltini qilib beraveramiz. Pulichi, aka? 1000 dollar. Ha? 1000. 1000 dollar. Kam bor. Bor. Bozor qilgani bo'ldimi? 10 million qildim. Belgi yo'q. Yo'q. Ozgina qo'shilsa kelishamiz, a? Kelishamiz. Xohlaganda kim to'laveradi. Telefon raqami, aka? 90lik 90lik 564 564 34 40. 34 40. Aloqaga chiqurasizlar. Qayerda mashinasi? Qo'qonlik. Qo'qonni mashinasi akalar, bemalol aloqaga chiqurasizlar. Navbatdagi 2106 avtomashinamiz 1989-yilda ishlab chiqarilgan. Краска si azizda bo'lgan. Oldi, orqa suyaklari butun, ha? Ustasiga ko'rsatib tekshirtirib olaveradi. Tushunarli. To'rtta baloni yangi holatda, akalar. Xo'sh, motor holatiga keladigan bo'lsak, motor holat ko'rinishlari. Mashinamiz metanda. Motor ходовой коробка larchi, aka? Zo'r, a? Мост larda ham ovoz yo'qmi? Чехол, линолеум, audio sistema. Akalar, mashinamiz yaxshi holatda turibdi ekan. Aka, xohlaganda akimtini qilib beraveramiz, a? Xohlaganda akimtini qilib beraveramiz. Ha, general. Расход yo'q. Yo'q. Pulichi, aka? 25 million ozgina tushib beramiz. 25 million ozgina tushib beramiz. Bozor qilgani bo'ldimi? Qancha 22 qilish? million qildik. Belgi yo'q. Qo'shilsa kelishamiz, a? Qo'shimcha beramiz. Telefon raqam? 90lik 90lik 588 588 70 09. 70 09 ga aloqaga chiqasizlar. Qayerda mashinasi, aka? Qo'qon. Qo'qonni mashinasi, bemalol aloqaga chiqasizlar. Navbatdagi 06 avtomashinamiz 1990-yilda ishlab chiqarilgan. Краска si asli bo'lgan. Oldi, orqa suyaklari Butun. Ustasiga ko'rsatib Ko'rsatib, tekshirib tekshirib bemalol. To'rtta balon yangi holatda turibdi. Xo'sh, motor holatiga keladigan bo'lsak, motor holat ko'rinishlari, mashinamiz metanda. Motor ходовой коробка si. Ishi yo'q, hamma yo'q. Мост lari? Мост lari ham. Ovoz yo'qmi? Ovoz yo'q. Ovoz yo'q, a? Beshtalik коробка. Beshtalik коробка da. Akkumulyatori yangi. Чехол. Balon ham yangi. Xo'sh, линолеум bo'lmagan, ko'rik, audio sistema. Mashinamiz orqa salon holatlari. Aka, bitta orqasini ochaylikchi. Metan holatlari. Hol holatlar shunga kelganmi, aka, полный bo'lganmi? Bilmayman, mana shu yerda xolos. Полный o'zida. Xohlaganda kiltini qo'yaveramiz. Bo'ladi. Dehqonchilik, tirikchilik? Dehqonchilik. Dehqonchilik. Pulichi, aka? Puli 2000 dan tushib beramiz deyapmiz. 17 ta naqd bo'lsa beramiz. 1700 ishtirga beramiz, a? Beramiz. Qarang, aka, 1700 demang, ozgina o'tib bering 1700 dan. U hozir ashunga yaqinlashib qoldi. Yo'q, qancha qilishdi o'zi? So'rashyapti, 1,5 qilishyapti. 1,5 qilishyapti. Yani ikkita uchta xaridor. Telefon qilaversan, 17 da ozgina o'tib berasan, sunnatiga. Ha, unday bo'lsa mayli. Aytavering, aka, nomerni. 91lik 91lik 670 670 38 88. Aloqaga chiqurasizlar, akalar, qayerda mashinasi bu? Rishtonniki, o'zimiz tashladik. Rishton mashinasi, akalar, Rishtonni mashinasi, bemalol aloqaga chiqurasizlar. Yili 90-yilda ishlab chiqarilgan. 2107 akalar, yili yangiroqdan so'raganlar uchun 2011-yilda ishlab chiqarilgan, краска si полный освежить qilingan ekan. Ha, motorni ochib ko'rsatmoqchi edik, akalar. Ha, Tros uzilib deb aytishmoqda injektor motorda. Xo'sh, balonlari yaxshi holatda turibdi. Тонировка ruxsati bormi, aka? Yo'q, ha? Ichkari salonlar nima deyapti, akalar? O'ta чётки lab qo'yishibdi. Evakor ko'rik, barlar qo'yilgan, чехол, rullar, tablolar nima deyapti, akalar? Sanferlargacha bor. Mashinamiz orqa salon holatlari, lekin kanallar dodasidan qo'yib qo'yibsiz, aka. 906 pul bor. Полный шумка bo'lgan. Mashinamiz metandan propanda. Tushunarli. Motor ходовой коробка si ishi yo'q. Краска si asitda bo'lgan. Suyaklari ustasiga ko'rsatib tekshirib turaveradi, aka. Xohlagan akimtini qilib beraveramizmi? Xohlaganda akimta generalniy bo'laveradi. Bo'laveradi. Pulichi, aka? 4,5 mingdan olib beramiz. 4,5 ming o'tib beramiz. Bozor qilgani bo'ldimi? Yo'q, aka, endi olib chiqdik. Qilishgani yo'q, a? Telefon raqamlari, aka? 98lik 3 8 2 67. Aloqaga chiqursa, qayerda mashinasi? Farg'ona tekstil. Farg'ona tekstil mashinasi, akalar, bemalol aloqaga chiqursa. Lekin o'ta чётки lab qo'yishgan ekan. Faqat qiziqadigan odam shuni olib minadigan holatda aloqaga chiqurasizlar.